Alaykum. Zivar opajonimiz kerak edilar bizga. Aha. Opajonim, salomatmisiz? Bezovta qilib qo'ymadikmi sizni? Yo'q. Rahmat, opajonim. Biz siz bilan Shukrona loyihasi orqali bog'lanib turibmiz. Ismim Munisxon. Avvalambor sizni bugungi tavallud topgan ayyomingiz bilan tabriklaymiz. Umringiz uzoq bo'lsin. Doimo yaqinlar baxtiga, jondan aziz oilangiz baxtiga sog' omon bo'ling. Aha. Salomat bo'ling, opajonim. Bugun siz uchun tabriknomalar kelgan. Sizni juda ham yaxshi ko'rguvchi mehribonlaringiz nomlaridan. Aha. Nima deb o'ylaysiz? Kim tomonidan siz uchun tabriknomalar keldi ekan? Men tabriklayman, farzandlarim bor, kelinlarim bor. Mashalloh, albatta. Albatta, nechta keliningiz bor? Xudoga shukr, 3 ta. Qaysi keliningizdan ko'proq kutasiz? Yulduz kelinimdan. Mashalloh, albatta, to'ppa-to'g'ri taxmin qildingiz. Oqibatingizga ko'z tegmasin, opajonim. Bugun sizni o'g'illaringiz, kelinlaringiz, nabiralaringiz nomlaridan o'g'illaringiz Ulug'bek, Rayhon, Ravshanbek, Yulduzxon, Asadbek, Manzuraxon, nabiralaringiz Gul Asal, Dilnura, Sultonbek, Mubina, Muslimaxon, singlingiz Nargizaxon hamda barchalar nomlaridan o'g'lingiz Ravshanbek, kelin qizingiz Yulduzxon sizni tabriklaydilar. Rahmat, sog' bo'lsin. Oldimda sog' bo'lsin, Xudoga shukr. Ilohim, aytganingiz kelsin. Agar ijozat bersangiz, farzandlaringizni, Yulduzxon qizingizni siz uchun atalgan ikki og'iz dil so'zlar bilan tanishtirsak maylimi? Bo'pti. Xo'p, bo'ladi. Boshladim bo'lmasam. Assalomu alaykum, aziz va qadrli oyijonim. Sizni bugungi tavallud ayyomingiz bilan chin qalbimizdan barcha farzandlaringiz nomlaridan muborakbod etaman. Allohim umringizni uzoq, sog'lig'ingizni mustahkam, qalbingizni esa doimo xotirjam va baxtga to'la qilsin. Har bir kuningiz quvonch, barokat va farzandlar mehriga to'lib o'tsin, oyijonim. Oilamizni baxtini, farzandlaringiz, nabiralaringiz kamolini ko'rib doimo e'zozimizda yuring. Oyijonim, sizni taniganim sayin qalbingiz naqadar go'zal ekanligiga yana bir bora amin bo'lib boryapman. Siz juda ham oqila, mehribon, sabrli, duogo'y ayolsiz. Har bir so'zingizda tarbiya, har bir amalingizda mehr-muhabbat bor. Men uchun sizdek insonni kelini bo'lish bu oddiy taqdir emas, bu Allohning menga bergan eng katta ne'matlaridan deb bilaman. Har safar oilamiz haqida gapirsam qalbim faxrga to'ladi, chunki men insoniyligi bilan boshqalarga o'rnak bo'ladigan oilaga kelin bo'lganman. Siz bergan mehrni, qilgan yaxshiliklaringizni, meni o'z qizingizdek bag'ringizga olganingizni hech qachon unutmayman. Ko'p joylarda qaynonayu kelin o'rtasidagi sovuqlik haqida eshitamiz, lekin men Allohga behisob shukr qilamanki, sizdek oqila oyijonim bor, mehribonim bor. O'z onamdek yaxshi ko'raman sizni. Mehringiz tufayli bu xonadon menga begona emas, o'zimni uyimdek bo'lib ketgan. Ming shukr. Oyijonim, bilaman ba'zan yoshlik qilib bilib bilmasdan dilingizni og'ritgan paytlarim bo'lgan. Balki biror gapim, biror ishim bilan sizni ranjitgan bo'lishim mumkin. Shu kunlarda qalbimdan o'tadigan eng katta istak, o'tayotgan eng katta istak sizni mendan rozi bo'lishingizdir, oyijonim. Meni kechiring. Alloh uchun kechiring. Hech qachon sizni xafa qilish niyatim bo'lmagan. Inson ba'zan yoshligi, tajribasizligi bilan xato qiladi. Lekin qalbimdagi hurmat, mehr, muhabbat sizga nisbatan doimo samimiy bo'lib qoladi. Sizni duolaringiz men uchun juda ham qadrlidir, oyijonim, chunki onaning ayniqsa qaynonaning roziligi oilaning fayzi, barakasi ekanini yaxshi bilaman. Ilohim, doimo bizdan rozi bo'ling, oyijonim. Sizni kulib yurishingiz, bizdan mamnun bo'lishingiz biz uchun eng katta baxtdir. Oyijonim, siz bu oilaning ustunisiz. Farzandlaringizga bergan go'zal tarbiyangiz, ularni mehr bilan voyaga yetkazganingiz uchun sizga ming bora rahmat. Men turmush o'rtog'imni fe'l atvorida sizni tarbiyangizni ko'rib, sizga bo'lgan hurmatim yanada oshadi. Chunki yaxshi farzand ortida albatta yaxshi ona turadi. Sizga hali uzoq-uzoq umrlar tilayman. Shirin, fayzli kunlar tilayman. Har tongingiz quvonch bilan otsin. Har qachon dardingiz, hech qachon dardingizni ko'rmaylik, oyijonim. Yuzingizdagi nur, qalbingizdan mehr hech qachon kamaymasin. Nabiralaringiz kulgusidan, farzandlaringiz baxtidan kuch olib, doimo sog' omon bo'lib yuravering. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin, aziz, qadrli oyijonim. Sizni judayam yaxshi ko'raman, hurmat qilaman va borligingiz uchun Allohga behisob shukrlar aytaman. Inshaalloh Allohim g'oyibidan o'z baytiga chaqirishini, hoji onaxon bo'lib uylarimiz, qalblarimiz to'rini to'ldirib yurishingizni Allohdan tinmay so'raymiz. Dunyo ichra yagonam, mehrigiyo parvonam, deyman sizga tashakkur mening ikkinchi onam. O'rgatasiz, tinmaysiz, aslo charchoq bilmaysiz, bolam, jonim degaysiz mening ikkinchi onam. Duo qilib chin dildan mehringizni berasiz, bizni suyib, erkalab qizingizdek ko'rasiz. Chiroyligim, oyijonim, mehribonim, jonajon, umringiz bo'lsin uzun, ezgu niyat tilaymiz. Baxtimizga doimo sog' bo'ling, omon bo'ling, kulib turib doimo bizni duolar qilib yuravering, oyijonim. Boringizga shukur deya mana shu tabriknomani Yulduzxon kelin qizingizdan va barcha farzandlaringizdan qabul qilgaysiz. Rahmat. Salomat bo'ling, ilohim. Ular uchun atalgan gaplaringiz bo'lsa, marhamat, bemalol izhor etishingiz mumkin. Rahmat. Farzandlarim, kelinlar oldimda sog' bo'lsin. Shu nevaralar baxtini ko'rib yuravering. Ilohim. Sog' bo'lsin, omon bo'lsin. Xudoga shukur. Qizim yo'q deb edim. Kelinlarim Allohga ming qatla shukur, qizlarimdan a'lo bo'lyapti. Dim yaxshi, ullarim ham dim zo'r bo'ladi, Xudoga shukur, Allohga ming qatla shukur. Sog' bo'lsin, oldimda omon bo'lsin. Shu mening umrimning bahori shu farzandlarim. Kelinlarim yaxshi bo'lsa, mening farzandlarim, ullarim hech yoqqa qochib ketmaydi. Xudoga shukur, Allohga. Umrlari uzoq bo'lsin, doimo oqibatli bo'lsin. Salomat bo'ling. Opajonim, yana chiroyli kunlaringizda sizni tabriklash nasib aylasin. Yana bormi gaplaringiz? Endi Xudoga shukur, onam ham borlar. Shu onam oldimizda sog' bo'lsin. Ilohim. Onam oldimizda sog' bo'lib ketsa, bizlar hech qachon qartaymaymiz. Albatta. Xudoga shukur, shu meni kelinlarimdan shu men onamday hoji ona bo'lib, o'zimdan hoji ona bo'lishlik nasib etsin. Xudoga shukur, onam 83 yoshdalar. Maşalloh. Sog' bo'lsin, omon bo'lsin. Kelinlarime de shu onamday 10 farzandli bo'lib, kamolga keltirib, zo'r bo'lib yashashlarini xohlayman. Inshaalloh. Shundan birga hamma tushganlarimni, singillarimni hammasini yaxshi kunlar tilayman. Hammasi sog' bo'lsin, omon bo'lsin oldimizda. Ilohim, ilohim aytganingiz kelsin. Sog' bo'lsinlar doimo. Yaxshi o'tkazib oling, tug'ilgan kuningiz yana bir bora muborak bo'lsin. Aha, xo'p, rahmat. Rahmat kattakon sizlarga. Sizga rahmat, salomat bo'ling. Анашым тойла бүгін тойыңда, анашым өзің күнім айымда. Десте десте гүлдеріп, гүлдерді сізге беріп, төріме отырғызу ойымда. Ey десте десте гүлдеріп, гүлдерді сізге беріп, төріме отырғызу ойымда. Анашым тойла бүгін тойыңда, анашым өзің күнім айымда. Десте десте гүлдеріп, гүлдерді сізге беріп, төріме отырғызу ойымда. Ey десте десте гүлдеріп, гүлдерді сізге беріп, төріме отырғызу ойымда. Ана, дертке шипа сөздер. Баласын мақтайды әр қадамда. Байлығым балам дейді, бақыт сол маған дейді. Анашым ақылшым да, данам да. Ей, байлығым балам дейді, бақыт сол маған дейді. Анашым ақылшым да, данам да. Ана, дертке шипа сөздеріңіз, ана, мейірім тола көздеріңіз, ана, бізге бақыт сыйладыңыз, ана, жаным ана. Ана, дертке шипа сөздеріңіз, ана, мейірім тола көздеріңіз, ана, бізге бақыт сыйладыңыз, ана, жаным ана. Ана, дертке шипа сөздеріңіз, ана, мейірім тола көздеріңіз, ана, бізге бақыт сыйладыңыз, ана, жаным.